Bosma, hammasi tug'ma. Shu yoshlarga o'xshab tetik bo'lay deymanu, shu bel margat qiladi-da. Alo, qizim. Bobojon, срочно xonamga kiring, iltimos. Xonandaman, qizim, gapiraver. Bobojon, hozir ayni Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 10 foizini to'lab xonadon xarid qilmoqchi edim. Hujjatlarim juda ham kerak bo'lyapti. Xonamga kirib, noutbukni yonini bosing, yonadi. Yoqdim, qizim. Sichqonchani ko'rdingizmi? Chichqon? Ii, ko'rdim, ko'rdim chichqonni. Xonangda to'p o'ynama deganman, qizim, chichqon ko'payib ketibdi xonangda. Yo'q, stolni ustidagi sichqonchani aytyapman. Ii, ha, ko'rdim, chichqonmi bu? Ha, o'shani sekin aylantiring. Aylantiryapman, qizim. Nima chiqdi? Hech narsa chiqmadi, qizim. Bobojon, stolni ustiga qo'yib silang. Asalim, poponim. Ii, chiqdi, chiqdi, qizim. Стрелка chiqdi. Aha, o'shani burchakka boring, burchakka. Uyni burchagiga olib keldim, qizim. Obbo, kompyuterni oldiga boring, bobo. E, katta odamning haqqi mana. I, Рабочий stolni ustida papka turibdimi? I, ha, papka turibdi, qizim. Papkani ichida nima bor, bobo, papkani ichida? Papkani ichida fayl bor, qizim. Ha, o'sha fayl, fayl ichida nima bor? Что-то fayl пустой, qizim. Qo'rqitmang, bobo, qanaqasiga пустой bo'ladi u papka? Ha, mana xonangdagi stolda papka ichida fayl bor. Пустой da, qizim. Ey bobo, ekran ichidagi papkani aytyapman, ichida fayl bor, fayl. Ha, shuni aytmaysanmi, qizim? Ha, mana, mana, mana burchakka olib bordim. Ha, o'shani ikki marta bosing. Ha, qizim, sen uchun ikki marta emas, to'rt marta bosib qo'yaman. Ana. Nima chiqdi? Удалить все. Ha?